Alaykum, bizani doimiy kuzatadigan kuzatuvchilarimiz, obunachilarimiz, o'rtoqjon qizlarjonlar. Ustimdagi shunaqa jinsi shimlarni eng zo'r оптом narxda olmoqchi bo'lsanglar, ko'ryapsizlar, do'konimizni tagida shunaqa джинсовый magazinlar ochildi. 49 mingdan 179 minggacha zo'r zo'r pekinni shimlari kelgan. Ustimdagi koftalardan ham bor, opajonlar. Opajonlar, singiljonlar, qizlarimizga ham kelib xaridlaringlarni amalga oshirsanglar bo'ladi. Hozir do'konni ichlarini ham bittalab ko'rsatib beraman. Но ungacha ustini ko'rsataman, opalar, ko'ryapsizlar. 49 mingdan shunaqa чёткий чёткий pekinni shimlarini, ayollarimizni, qiz ayollarimizni shimlarini xarid qilsanglar bo'ladi. 49 mingni bunaqa narx hech qayerda yo'q, opalar. Adres o'zimizni do'kon, o'zimizni do'konimizni shunda tagidagi do'kon, opajonlar. Kelaverasizlar, singiljonlarimiz, 49 mingdan 179 minggacha скидка dan foydalaninglar. Hammanglarni kutib olamiz, shoshilinglar.